Yo, bironta moshin yo'l bermaydi. Bular kuchayganmi deyman, ha? E, o'tib ketaverdi. Bitta signal senda bormi? Ey, chalmay o'tib ketaverdi. Menda ham signal bor, hayma. Yo, bular hech qaysi yo'l bermaydi, bular qara. Va o'ting aka, o'zim o'tarim, keyin o'taman, o'taring. Aka, o'ting, o'ting ey. Aka, assalomu alaykum. Ey, lekin gap yo'q aka, rahmat. Ey, shuncha jentrans bo'lib tursam, kibr yo'q ekan aka, yo'l beraman deyapsiz. Gap yo'q aka, rahmat. Ha aka, bitta yo'l beribman-da, o'tavering, xo'p aka. Aka, shu nomer o'zingiznikimi? Bo'ldi, bir kun telefon qilaman. Ismingiz nima aka? Xushnud aka. Aka, Xushnud aka, gap yo'q, lekin yurakdasiz aka, yurakda. Ey, lekin gap yo'q, jentra yursangiz ham borki, kibr emas ekansiz. Bir kun telefon qilaman aka, rahmat, addushi. E, shunaqa odamlar ham bor, oddiy yo'l berganga shuncha xursand bo'ladi. E, bu taksichilikdan hech narsa qilolmay ekan, faqat shu ro'zg'oringdan ortmay ekan. Ya, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Nima qilib yuribsiz bu yerda aka? E, lekin addushi aka, gap yo'q sizda. Yurakdasiz aka, yurakda. E aka, qo'ymay ekansiz, shu oddiygina bergan bo'lsam yo'l berganman-da aka. E aka, shu desangiz Germaniyaga men biron joyga bir chet davlatga ketmoqchiman. Oddiy amakimni o'g'li bor-ku, Germaniyaga ketib, hol qulupni terib 3000 dollar topaver. Ya aka, lekin haqiqatan surish kerak bir chetga. Agar xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa aka, addushi yurakdasiz xizmatingizni qilamiz aka. Keling, keling aka, akam, keling. Ey. Aka, turing, aka, turing, aka, bir minut turing. Turing. Ey. Turing, ey, aka, nima joy sotib olasiz? Turing. Ey. Aka, yurakdagi akam, o'tiring, qani o'tiring. E aka, qo'ymadim, rahmat, rahmat aka, bitta yo'l berganimga shunchami? Nima bo'lyapti aka, tinchlikmi? Ey, aka, mana chuchidan o'tiring, chuchidan. Rahmat, rahmat Ey, aka, ey, ey, aka, o'ng, o'ng, ey, jiyanchalarga solmang, ey. Uyalmang, ey, aka, o'ng. E aka, qo'ymayapti. O'ng, ey, aka, uyalmang, ey. Ey aka, bu akam o'zini yurakdagi akamda, bu akam Yevropaga jo'natishga ishchi viza qilib bersangiz shunga. Muhimi oilangiz zo'r bo'lsin, sharoitlari ham zo'r bo'lsin lekin aka. Bo'ldi aka, yordam qilamiz. E aka, o'zi ishonchlimi, kimnidir jo'natganmisiz? Akajon, biz 3-4 yildan beri qonuniy faoliyat olib boramiz. Shu 3 yil davomida mingga yaqin mijozlarga ishchi viza olishga yordam berganmiz va ularni ish joyi bilan ta'minlaganmiz. Bizda hammasi qonuniy va litsenziyalashgan. Ey yurakdagi aka, siz menga ishonmayapsizmi? Ey, men o'zim tanishlarimdan mana shu akam jo'natgan, ishonchli bo'lgani uchun sizni mana shu yerga olib keldim aka. Manzilni bilasiz, o'zimizni gumni to'g'ridagi Victor Travel bo'ladi aka. Agar topolmay qolsangiz pastga raqam qo'yib ketamiz. Shunga telefon chaqib kelaverasiz aka. Ey aka, lekin siz addushi yuragimdasiz, chunki siz jentrada menga yo'l bergansiz. Addushi aka, yurakdasiz. چلا بر دستی سفیدی چلا دور همه صاحبی چلا عاشقی زاد.